بسم الله الرحمن الرحيم وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون وما كنت تتلو من قبله من كتاب وسز bu kitobdan ilgari hech bir kitob o'qimadingiz va siz bu Qur'oni Karimdan ilgari hech bir kitobni o'qimadingiz. Va la taxuttuhu bi yaminika va na qo'lingiz ila yozurdingiz. Yamin qo'l, taxuttuhu xatni xat yozishdan. Idanlar tabal mubtilun ul holda shak qilaverdi botil parastlar. Mubtilun ya ahli botillar, botil parastlar ya ahli botillar. Bundan ilgari Alloh taolo ahli kitob bilan munozara qilish, mujodala qilish tariqasini bayon qildi. Muxotabga qarab inson gaflasa, muxotab johilmi yo olimmi? Makka mushriklari bor edi, johil edi. Ammo kitoblar ki bor, bular olim. Kitobdan xabari bor, anbiyodan xabari bor. Gaplar farq qilinsin. Mana bu oyati muborakada ki tilovat qildik. Alloh taolo sadoqati Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bayon qiladi. Payg'ambar alayhisolatu vassalom Makka mukarramada, Makka ahlida 40 yil zindalik qildilar. 40 yil. 40 yilgacha payg'ambar ummi edi, noxon edi, la yaktubu va la yaqra. Na bitolar edi, na o'qilar edi. 40 yilgacha hamma biladi, payg'ambar alayhisolatu vasallamni tanir edi. Ahli Makka cho'ponlik qildi, bir ustozlarga borib dars ham o'qigani yo'q. Bir ustozlarga borib dars ham o'qigani yo'q. Bitishni ham bilmaydi. Qo'lim bilan bir narsani yozgani yo'q to'shu vaqtgacha. Bu oz vaqt emas, 40 yilgacha, ya'ni shu holda to'xtash, 40 yildan keyin darhol boshqa holatga o'zgarib ketish bir katta bir fojia bor. Bildingmi? Ya'ni Alloh taolo aytayotdiki, agar shu ahli Makka sani nubuvatingni yo Qur'oni Karimni Alloh taolo tarafidan ekanligini qabul qilmayotibdi, nima dalilda? Masalan, ular aytadiki, Qur'on payg'ambarni o'zini bitgani, Alloh taolo tarafidan emas. Payg'ambar bitolmasa nimani bitadi? Payg'ambar to'anuz bitgani yo'q. Hatto payg'ambar alayhisolatu vasallam payg'ambar bo'lganlaridan ham keyin bitmadilar, kotiblari bor edi. Kitobi vahiy bor edi, vahiyni yozadi, aytadilar, yozadi. Bularni, bu ahli Makkani gafi u vaqt rost keladiki, bu payg'ambar biror madrasaga borib o'qigan bo'lsa, biror ustoz ko'rgan bo'lsa, yozishni o'rgangan bo'lsa, ha, imkon bo'ladiki, mumkin shu narsani o'zi yozib bizga pesh qilsa. Lekin buni hech qaysi bo'lgani yo'q. Na yozishni biladi, na o'qishni biladi, na bir ustoz ko'rgan. 40 yilgacha begona emassan, taniysan shu payg'ambarni, hamma taniysan. 40 yildan keyin Qur'oni Karimdek bir mo'jiz kalom, bir ajib va g'arib kitobni sizlarga pesh qiladi. Yaqinan bu Alloh taolo tomonidan bo'ladi. Payg'ambar tomonidan emas bu. Bu kimning tomonidan bo'ladi? Bu yaqinan Allohning kalomi bo'ladi. Hech shak shubha yo'q. Alloh taolo shu shubhani rad qilib aytayotdiki, qara, va ma kunta tatlu min qablihi, ya'ni qablihi Qur'oni Karim nozil bo'lganidan ilgari hech bir kitobni o'qimadingiz. Bilmadi payg'ambar Xudo ustoz borgani yo'q, madrasani borgani yo'q, ustoz ko'rgani yo'q. Va la taxuttuhu bi yaminika. Qo'lingiz ila hech bir narsani yozganingiz ham yo'q. Yozuvni ham bilmadilar. Ha, idanlar tabal mubtilun ul holda, ya'ni payg'ambar yozishni bilsa edi, kitob o'qigan bo'lsa edi, madrasa borgan bo'lsa edi, 40 yildan keyin da'voy nubuvat qilib, mana bu kalomulloh, mana bu kitob, mana bu Qur'on deb pesh qilgan suratda imkon bo'lar ediki, aytolsaki, yo'q, bu mumkin o'zi sozlagan, chunki o'zi xatni biladi, o'zi arabini sayi biladi, yozishni biladi, aytishni biladi, o'zi tayyorlab bizga Allohning kitobida pesh qiladi deb shak qilish mumkin edi. Lekin hech bir qaysi bo'lgani yo'q. Na yozishni bilgan, na ustozlarga borgan, na kitob o'qigan. Lekin 40 yildan keyin bir ajib va g'arib
bir mo'jiz bir kalomniki pesh qiladi. Mana bu Allohning kitobida, yaqinan Allohning kitobi. Tolib Qur'onga qaranglar. Sadaqatur Rasul sallallohu alayhi va sallam. Invon. Qavluhu ta'ala: "Va ma kunta tatlu min qablihi min kitabin va la taxuttuhu bi yaminik." Aydaki wal aya ihtijajun ala anna al-Qur'ana min indillah. Bu oyati muboraka dalildir. Nima narsaga? Ki Qur'oni Karim Alloh taolo tarafdan. Li'anna an-nabiy sallallohu alayhi va sallam ummiyun. Nabiy Karim sallallohu alayhi va sallam ummiy edilar, noxon edilar, bitolmadilar, o'qolmadilar. Va ja'ahum bi hadal kitabil mu'jiz. Ummi bo'lib turib bir mu'jiz kitobniki ularni oldiga olib keladi. Al-mutadammin li akhbaril umamis sabiqa wal umuril g'aybiyya. Shundoq kitobiki o'tgan ummatlarning axbori ham bayon bo'ladi va umuri g'aybiy, ba'zi g'aybiy narsalar ham aytiladi. Shu raqam kitobniki ularga pesh qiladi, ularga oldiga olib keladi. Bu yaqinan bir mo'jiza bu. Va zalika akbaru burhanin ala sidqihi sallallohu alayhi va sallam. Bu o'zi esa eng katta burhon, dalil, hujjat Nabiy Karim sallallohu alayhi va sallamning sadoqatiga, payg'ambar alayhisolatu vasallamning nubuvvatiga eng katta nimadir? Burhon, hujjat bu. Qala ibn Kathir, Imom ibn Kathir rahmatullohi alayhi nima deydi? Al-ma'na qad labithta fi qawmika ya Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Shu oyatning ma'nosini aytibdi Ibn Kathir. Bu oyatning ma'nosi shuki, qad labithta. Labith turding, qiyom qilding o'z qavmingda, o'z qavming ichida ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam min qabli an ta'tiya bi hadal Qur'on, bu Qur'onni olib kelganingdan ilgari umran, bir umr turding. La taqra'u kitaban va la tuhsinul kitaba. Na kitobni o'qilar edi va na yozishni, kitobani bilar edi. Bal kullu ahad min qawmika ya'rifu. Balki mana shu seni qavmingdan har bir odam seni taniydiki, annaka ummiyun la taqra va la taktub. Sen bir noxonsan, na bitolasan va na o'qolasan. Va hakaza kana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam doiman ila yawmiddin. Ana shu tartibda edi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam to qiyomatgacha deydi. La yuhsinul kitaba va la yaxuttu harfan. Kitobat yozishni ham sayi bilmadi, bir harf ham yozgani yo'q payg'ambarimiz. Wala satara biyadihi wala sataran biyadihi. Bir satr ham yozgani yo'q. Bal kana lahu kuttabun yaktubun al-vahy. Balki payg'ambar alayhisolatu vasallamning kotiblari bo'ladi. Kuttab nimadir? Kotiblar. Kotiblari bo'ladiki, vahiyni yozar edilar. Hazrat Muaviya radhiyallohu anhu, Ali radhiyallohu anhu mana shunday kotiblar bo'ladiki, payg'ambarimizga vahiy nozil bo'ldi, Qur'on nozil bo'ldi, aytadilar, ular nima qilar edi? Yozar edi. O'sha vaqtda qog'oz yo'q, ustixonni bariga, yog'ochni bariga, bilingmi, yana bir narsani bor, terini bariga mana shu shaklda Qur'oni Karimni yozishar edilar. Ya'ni aqllan ham har kim o'ylab ko'rsa, bir odam hech narsani bilmaydi-ne? Lekin bir ajib, g'arib gapni gaplasa yo bir ajib kitobdagi pesh qilsa, bu dalolat qiladiki, bu odam bir azim odam. Ha? Bechiz emas bu. Durustmi? Ha. Ya'ni bu Alloh taolo tarafdan ekanini bildiradi. Ya'ni Alloh taolo o'zi javob beradiki, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Bal huwa roji Qur'oni Karimga qarab. Ya'ni balki bu kitob ravshan nishonalardir. Bayyinatun ravshan, oyatunni jami fi suduril ladina utul ilm. Ilm berilgan kishilarni sinasida mahfuzdir. Utul ilm olimlar, fazilati ulamo bunda bayon bo'ladi. Sudur sadrni jami, sadr sinani aytadi. Va ma yajhadu bi ayatina illa zolimun. Va inkor qilmas bizni oyatlarimizga illa zolimun, magar zolimlar. Yajhadu juhud
inkor qilganini aytadi. Va ma nofiya va ma yajhadu va inkor qilmas bi ayatina bizni oyatlarimizga illa zolimun magar zolimlar. Qaranglar, Alloh taolo bu oyatda o'zi javob berdiki, bu Qur'oni Karim qismiki sizlar aytasizlarki payg'ambar o'zi sozlab kelgan xudsoxta va boftay payg'ambar deysizlar, Muhammad deysizlar, bu gaplaring g'alati. Bal huwa ayatun bayinat, balki bu ravshan nishonalardir, Alloh taoloning kalomidir, mo'jiza kalomidir. Billanma fi suduril ladina utul ilm, berilgan ilm berilgan kishilarning sinasida nimadir? Mahfuzdir. Qara, ulamolarning fazilati bayon bo'ldi. Alloh taolo utul ilm deb ulamolarning fazilatini bayon qildi. Yana bir oyatda Alloh taolo nima deydi? Suratul Mujodalada: "Yarfa'illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat." Ulamolarning xos darajati bor. Xo'p, ayni shu shaklda qaranglar, mana bu Matolibul Qur'onda qaranglar. Qaranglar, unvon Xasoisul Qur'on. Ko'rdilar? Xasoisul Qur'on. Qur'oni Karimning xususiyatlari. Bu unvonlar hammasi men o'z tarafimdan nima qilganman, intiqob qilganman. Qaranglar, Alloh taolo aytdiki, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Qala al mufassirun. Mufassirlar nima deydilar? Min xasoisil Qur'onil azim anna Alloh hafizahu min at-tabdil va at-taghyir bi tariqayn. Qur'oni Karimning xususiyatidan shulki, Alloh taolo Qur'oni Karimni tabdil va taghyir va tahrifdan ikki tariqada mahfuz qildi. Nima qildi? Ikki tariqadan Alloh taolo hifozat qilgan. Al-avval al-hifz fi sutur. Avvali shuki, Alloh bu Qur'onni hifozat qilgan, sutur, satr yozish tariqada. Mana Qur'oni Karim mana shu yozilgan. Qara, payg'ambar alayhisolatu vasallamga nozil bo'lgan payg'ambarimizning kotiblari bor edi, bit ilm degan. Ular terini bariga, toshni bariga, ustixonni bariga, qog'ozga, har narsaga bitib shu raqamga qilib Qur'on nima bo'ldi? Komil bo'ldi, hifozat bo'ldi. Undan keyin masalan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Qur'onni jamladi. Umar radhiyallohu anhu, Usmon radhiyallohu anhu masalan jamladi. Sahobalar qancha qiyinlik bilan jamladi. Bir zamon bor edi, Qur'oni Karimning zer zavari ham yo'q edi, nuqtalari ham yo'q edi. Shu shaklda edi. Keyin bu vusati mamlakat islomiy katta bo'lib ketaverdi, ajamlarga Qur'on o'qish mushkil bo'ldi. Biloxira Hajjoj ibn Yusuf deb bir zolim musulmon podsho o'tgan. O'zi musulmon, lekin ko'p katta zolim edi. Ko'p sahobalarni o'ldirgan, tobiinlarni o'ldirgan. Lekin uni bir yaxshiligidan shuki, shu Qur'oni Karimga zer zabar nuqta shuni ham qo'ygan. Mana ko'ramiz hozir nuqtasi bor, zer zabar bor. Bilasizlar? Ala kulli hol Qur'oni Karimning bir hifozati yozish tariqasidan. Nimadir? Al-hifzu fi sudur deganing ma'nosi shu. Hozirga qara, mana matbaalar bor. Qur'oni Karimni chop qiladi. Pokistonda bor, mana bu yerda bor, mana Mujamma Malik Fahd li tabaat al-Mushaf al-Sharif. Har joyda, ya'ni Alloh taolo shunday insonlarni paydo qilganki, Qur'oni Karimni chop qiladi, yozadi. Hatto ba'zi qizlar, ba'zi xotinlar qancha yil qo'lim bilan Qur'oni Karimni yozgan yo tikkan bir narsaga ko'rgan bo'lsalar, ba'zi nimalarga. Qara, uni Alloh taolo o'shanga himmat bergan. Shuni ignan bilan tikib, oyat ba oyat tikib Qur'oni Karimni 7 yil, 8 yilda tamom qilgan. Alloh kulli hol Alloh taolo o'z bandalariga shunday bir himmat, quvvat berganki, Qur'oni Karimni har tariqaga yozadi. Bu bir shakl hifozati. Ikkinchisi nimadir? Al-hifzu fi sudur. Al-hifzu fi sudur. Sinalarda hifz qilish. Mana huffozi kirom. Mana sizlarga Qur'oni Karimni yod qilasizlar. Madorisi tahfiz bor. Dorul huffoz bor. Tahfizul Qur'oni Karim bor. Shuncha qaranglar, mana haramda qancha halaqot, masjidlarda bor, boshqa joylarda bor. Hamma mayda bolalar nima qiladi? Qur'oni Karimni yod qiladi.
Mana bu shaklda ham Alloh taolo nima qildi? Hifozat qildi. Agar masalan dushman kelib musallat bo'ldi, hamma masohif Qur'oni Karimlarni jamlab yo'qib yubordi masalan. Lekin mayda bolalar 5-6 o'nga kirgan komil Qur'oni Karimni hifz qilgan, ularni qanday qiladi? Birta emas, ikkita emas. Ayni shu shaklda Hindistonda deydi, ingliz olgan edi, Qur'oni Karimni mushaflarini jam qilib kuydirib boshladi deydi. Shu shaklda men Qur'oni Karimni yo'qotaman deb. Mavlana Atoulloh Shoh Buxoriy rahimahulloh bir olim kishi o'tgan. U kishi anglizda bir generalga turib aytdi deydi, sen Qur'oni Karimni yo'qotaman deysan, mushafni qo'ydirasan, buni men Qur'on yo'qolmaydi. Mayda bir 6-7 yosh balani olib kelib to'xtatdi deydi, Qur'oni Karimni farfar o'qib ketaverdi deydi. Buni nima qilasan? Bu birta emas, ikkita emas, 10ta emas, 100ta emas, 1000ta emas, lagho bunga o'xshagan bolalar bor. Lekin Alloh taolo qara, mayda bola ham bilsa Qur'oni Karimni yod qilib oladi. Hozir mana shu seni men o'zbaki berib turib, Forsi kitobni yod qilsang yoddan chiqib ketadi. O'zbaki kitobni yod qilsang yoddan chiqib ketadi. O'zimizning tilimiz masalan. Lekin Qur'oni Karimni hamma til o'qiydi. Arabma o'qiydi, ajamma o'qiydi, qarama, o'qma, qancha yaxshi qilib o'qiydi. Bu Alloh taolo tarafdan nimadir? Bir hifozat bor. Sinalarga Alloh taolo hifozat qilgan. As-sani al-hifzu fi sudur. Sinalarda hifozat qilish bu tariqada. Xo'p, biri ulamolar qara tafsir bitgan Qur'oni Karimda, tajvid bitgan, necha raqam qiraatlar bor, necha raqam tafsirlar, hatto shuna tafsirlar bor 30 mujallad, 100 mujallad. Shuna nimalar ham ulamolar bitib ketgan. Bi xilofi g'ayrihi min al-kutub. Aytadiki, Qur'oni Karimdan boshqa kitoblarga bor edi. Tavrot, Zabur, Injil fa innaha musattaratun ladayhim g'ayri mahfuza fi sudurihim. Ular faqat yozilgan edi, lekin hifz qilmadi uni. Shim. Ular yozilgan edi, hifz bo'lmadi edi. Va lihada dakhalaha at-tahrif. Shuning uchun unga o'z qo'shimchalar qo'shilib ketdi. Uni mardum har kim bir narsa qo'shganga yozib ketib buzib tashladi uni. Bilammi? Va qad jaa fi sifati hadhihi al-umma. Mana shu ummatni, mana shu ummati Muhammadiya alayhissalatu vassalomni sifatida mana shundoq bo'lib kitoblarga kelgan, ya'ni sobiqa kitoblarda anajiluhum fi sudurihim. Anajiluhum fi sudurihim. Injil deyishadi-ku. Ya'ni o'sha kitoblari ularning nimasida bo'ladi? Sinalarida bo'ladi. Va qala al-Hasan, Hasan al-Bashri rahimahulloh, tabi'i kabir, bu kishi nima deydi? U'tiyat hadhihi al-umma al-hifz. Bu ummatga nima berilgan? Hifz berilgan. Hifz qilish berilgan. Va kana min qabliha la yaqrauna kitabahum illa nazaran. Bu ummatdan ilgari o'tgan ummatlar kitoblarini faqat nazar bilan o'qir edi, hifz qilmar edi. Fa idza atbaquhu lam yahfaz ma fihi illa an-nabiyyun. Vaqtida bekitib qo'ydi, xolos degan anbiyolardan boshqa yod qilmar edi uni. Anbiyolardan boshqa, shuning uchun anbiyo to zamoniki zinda edi, kitob barhaq edi, kitob sahih edi. Lekin nabiyki dunyodan ketdi, nima qildi? Ana yod emas edi. Har bir mulla va mavlay bir narsa yozdi, ana shundan kitob buzib tashladi. Yuharrifuna al-kalima amma mawadi'ihi. Xudovan aytadiki, kitobni buzib tashlashdi. Yahudilar bilsin, men u kuni ko'p tafsili men gapladim. Bilammi? Ana kitob buzilgan. Bu kitobni qara, xususiyati Alloh taolo aytadiki, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Balki bu Qur'oni Karim ravshan nishonalardir. Fi suduril ladina utul ilm. Ilm berilgan kishilar sinasidan mahfuzdir. Va ma yajhadu bi ayatina illa az-zalimun. Va inkor qilmas bizni oyatlarimizga magar zolimlar. Tushunmaysan degan, bilmaysan degan. Ana shunday Qur'on vaqtida qabul qilmaysan, zolimsan deydi Xudovan aytadi.